o'zbekiston respublikasi prezidentining turkmaniston prezidenti bilan telefon orqali muloqoti to'g'risida o'zbekiston respublikasi prezidenti matbuot xizmati xabariga ko'ra o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev 26 fevral kuni turkmaniston prezidenti gurbanguli berdimuhammedov bilan telefon orqali muloqot qildi prezidentlar ikki mamlakat rahbarlarining qat'iy siyosiy irodasi va sa'y harakatlari tufayli o'zbekiston bilan turkmaniston o'rtasidagi strategik sheriklik va o'zaro manfaatli hamkorlik jadal rivojlanib izchil mustahkamlanib borayotganini mamnuniyat bilan qayd etdi oliy darajadagi o'zaro tashrif va muzokaralar o'zbekiston turkmaniston munosabatlarini aniq mazmun bilan boyitdi toshkent va ashxobodda birgalikda milliy ko'rgazma va biznes forumlari o'tkazilgani ishbilarmonlar kengashining tashkil etilgani idoralararo hamkorlik mustahkamlanayotgani tovar ayirboshlash hajmini oshirish va iqtisodiyotning turli tarmoqlarida kooperatsiyani kuchaytirishga xizmat qildi suhbatda orol bo'yida ijtimoiy iqtisodiy vaziyatni yaxshilash va ekologik falokatning salbiy oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha ko'rilayotgan amaliy chora tadbirlarga alohida e'tibor qaratildi avaza shahrida orolni qutqarish xalqaro jamg'armasi sammitining muvaffaqiyatli o'tkazilgani hamda turkmanistonning ushbu jamg'armadagi samarali raisligi mintaqa mamlakatlari va xalqaro hamjamiyatning orol muammosini hal etish borasidagi birgalikdagi sa'y harakatlariga yangi surat bag'ishladi birlashgan millatlar tashkiloti sharfeyligidagi orol bo'yi mintaqasi uchun inson xavfsizligi bo'yicha ko'p tomonlama sheriklik asosida Trust fondi o'z faoliyatini boshlagani hamda dengizning qurigan tubida o'rmonlar yaratish bo'yicha olib borilayotgan keng miqyosli ishlar yuksak baholandi shuningdek bo'lajak tadbirlar rejasi yuzasidan jumladan joriy yilning aprel oyida toshkentda bo'lib o'tadigan markaziy osiyo davlatlari rahbarlarining ikkinchi maslahat uchrashuviga tayyorgarlik ko'rish to'g'risida fikr almashildi muloqot so'ngida davlat rahbarlari qardosh xalqlarimiz larimiz farovonligi yo'lida o'zbekiston bilan turkmaniston o'rtasidagi do'stlik yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash borasida intilishlari qat'iy ekanini yana bir bor tasdiqladilar